بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه العزيز: ورتل القرآن ترتيلا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد، القائل في قوله الشريف: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محترم عزيز القرآن جماعة خادم لره الله سبحانه وتعالى حمد سنة لره مز پیغمبر مز مصطفى صلى الله عليه وسلم صلاة سلام لره مز بوسن كي منا بگن لکن ده برچمز ديارمز ازبكستان ده ushbu go'zal bir jamoatimizda jamu jamlikda turibmiz. Allohga hamd sanolarimiz bo'lsin. Albatta, bizlarni ham uzoqlardan, olislardan ko'rib borayotgan, balkim dunyoni har qit'asidan ko'rayotgan muxlislarimiz bor, talabalarimiz bor. Barchalaringizni qalblaringizdagi albatta niyatlar, maqsadlar o'zingizga ayon, Alloh subhanahu va taolo o'zi qabul aylasin. Ko'pchiliklaringizdan deyarli 90%dan ko'pchilik muxlislarimizdan faqat duo deya talab qilib shunday xat yozmoqdalar. Buni har birini biz o'qib, o'sha o'rinda duomizni qilmoqdamiz. Parvardigori olam ijobat aylasin. So'raganingizdan ham, umid qilganingizdan ham afzallarini bersin. Sizlarga, muhtaramlarga xushxabarlarimiz bor. Albatta, xushxabar Allohga shukrlar bo'lsin. Innamal a'malu binniyat. O'sha niyatni siz ham qilgan edingiz. Biz ham qilgan edik. Bu yoqda o'tirgan mana Al-Qur'on jamoati, Alloh taolo bu munavvar yuzlarni Qur'on nuri bilan yana munavvar aylasin. Qalblardagi Qur'on sevgisini, Qur'onga bo'lgan sadoqatlarini, ixloslarini bundan ham Alloh subhanahu va taolo o'zi ziyoda aylasin. Niyatimizga yarasha mana tuni kechagina xabar bo'ldiki, alhamdulillah, o'sha Islom sivilizatsiya markazida, Islom akademiyasida avvalda sizlarga aytib kelinayotgan 17 ta diniy ilmiy muassasalarimizda berilayotgan Qur'on kurslari boshqatdan albatta kadrlar bilan boyitiladi. Albatta, boshqa yangi ustozlar yanada malakali, yanada iqtidorli, yanada o'zini ilmida mohir bo'lgan ustozlar albatta u bilan ko'paytirilib va ularni yonida albatta talabalar soni endi ko'paytiriladi. Bu xushxabarlar kuni kechagina bo'lgan edi. Biz sizlarga yanada bu xushxabarni berib, o'zimiz ham bu chiqishlarimizni qilmoqdamiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi davomatini, doimiyligini bersin. Albatta, bu boshlanishi bo'ladi azizlarim. 17 ta markazni hali ko'rasiz. Aynan rahbariyatimiz, davlatimiz rahbarlari biz faqirlarni mana shu ishga mas'ul qilmoqdalar. Va u yerda hali biz yuqorida aytganimizdek eng iqtidorli, balkim o'sha davlatimiz diniy maslahatchisi Shoazim Munavvarov janoblari aytganlardek o'zlari og'izlar bilan aytdilar. Ulardan katta rahbarlarimizga aytdilarki, hazrat dedilar, bu ilmda endi ustozlarni ijozatli bo'lganligini olsak. Qani edi dedim. Albatta, ijozatli bo'lganligini olishlik darkor. Lekin biz hali O'zbekistonda ijozat ilmi butun hamma o'zimizni xalqimizni har biriga tarqalib yetmaganligi uchun avvalda ijozatlik avvalambor birinchi shartimiz. Bo'lmaganda shu ilmda iqtidorli bo'lgan, mohir bo'lgan, haqiqiy ustozlik albatta mahorati bo'lgan har birini olsak yaxshi bo'ladi dedim. Ammo kelajak kunlarda uni bitiruvchilariga ijozatli ustozlar taraflaridan, qarang, ijozatli ustozlar taraflaridan o'qib chiqqan talabalar shunga haqiqatda loyaqatli bo'lib mana shuni haqqini bergan bo'lsalar, ularga davlatimiz tarafdan, hatto bilasizki Misr elida ham sheyxlar taraflaridan ijozat beriladi. Illa o'sha davlat tarafdan ijozat berilishlik Qur'ondan. Bu faqat Shom elida, Suriya mamlakatida bor edi. Endi bugungi kunda bizi elimizda ham inshaalloh mana rahbarlarni o'zlarini og'izlaridagi so'zlarini men shu og'izlarim bilan, shu quloqlarim bilan eshitib, shu og'izlarimda sizlarga naql qilyapman. Aynan maslahatchi janoblari menga qarata bir qancha o'sha rahbarlarni huzurida shuni aytdilarki, qoraka, endi o'sha markazlarni, o'sha kurslarni bitiruvchilarga ijozat bersak, shu ijozatni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomgacha bo'lgan ijozatni mana shu ellarimizda tarqatsak deganlarida, ha, unda aynan Amir Temur bobomiz
janoblari qilganlaridek Hazrat Imom Jazariyni olib kelib, o'sha zamonlarda bizning elimiz 2 yildan ortiq butun yer yuziga Qur'on markazi bo'lib, Qur'on ta'limida liderlik qilgan bir ayyomlar keladi-ku desam, xuddi shunday bo'lsin Hazrat dedilar. Mana shu bashorat bilan sizlarni bashoratlayapman. Bizlarni eshitib turgan uzoqdan, olislardan eshitib ko'rib borayotgan ta'limlarimizni olib borayotgan onlayn albatta dasturimizda o'zlarini qiroatlari bilan, mahoratlari bilan ta'lim olayotgan har biringizga mana shuni bashoratini beramanki, aynan men tuni kecha o'sha majlisda qatnashdim. Mana shu sizlarga aytib turgan xabarlar bilan sizlarni albatta qutlamoqdaman. Albatta bu yerda mana qiroat jamoati, albatta mana Qur'on, Al-Qur'on jamoati, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Alloh subhanahu va taolo sizlarni bu yo'lda tanlaganligini yana bir bor sizga eslatmoqdaman. Siz bilasizki, Qur'onni jamlanishligida, Qur'onni mana shu qo'limizda har birimizni uylarimizda, men hozirgina mana shu xonadonda ko'ryapmanki, bir xonani o'zida ikkitadan mushaf turibdi. Bir xonani o'zida, har bir xonalarimizda, har bir xonadonlarimizda, har bir uylarimizdagi shu mushafni mushaf bo'lib yetib kelishligiga avvalambor ashobi kiram xizmat qilgan bo'lsalar, o'shalardan Hazrati Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhuni zamonlarida Qur'on jamlangan bo'lsa, endi faraz qiling. Mana shuncha Qur'ondan Hazrati Abu Bakrga qancha ajr boradi bir kunda. Va o'sha Qur'onni jamlanishligiga ko'plab harakat qilib, sayi harakat qilib, balkim Hazrati Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu avvalida unamadilar. Payg'ambar alayhissalatu vasallam qilmagan ishni, "Ey Umar, qanday menga aytasiz?" deganlarida Hazrat Umar va boshqa sahobalar jamlanib, buni muhimligini aytganlarida Alloh subhanahu va taolo Hazrati Abu Bakrning qalbini yumshatdi, qalbini ochdi va Alloh subhanahu va taolo nasib qildiki Qur'onni jamlanishligiga. O'sha maslahatlarni bergan Hazrat Umar va boshqa sahobalarga o'qiyotgan Qur'onimizdan qancha ajr borishligini siz hisoblab ko'rasizmi? Va ulardan keyin Hazrat Usmon Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu yana bir bor boshqa qiroatlarni ham o'z ichiga olgan holda butun ummatni ixtilof bo'lmasligi uchun o'sha payg'ambar alayhissalatu vasallamga nozil bo'lgan qiroatlarni jamlab mushaflarni bir qancha nusxalarda butun islom diyorlariga yuborganliklari va o'sha mushaflar hozirgi kunda mana shu xonadonlarimizda har birimizning xonadonlarimizda Qur'onni bo'lishligi, o'sha Qur'onlarni o'qilishligida Hazrat Usmon radiyallohu ta'ala anhu kabi sahobalarga qanday ajr borishligini, qanchalik trillion trillion balki behisob u agar u boradigan ajrlarni siz har bir harfdan bo'ladigan ajrlarni hisoblasangiz, bilasizmi, hisobingiz yetmaydi o'sha zotlarga boradigan ajrdan. Misoli uchun faqat basmalani o'zida 19 ta harf bor, birodarlar. Basmalani o'zi kimda-kim bismillahir rohmanir rohim deya o'qigan bo'lsa, o'shani o'zida 19 ta harf bo'lib 19 ajr, 19 savob, balkim har bir ajrni ummat, bu islom ummatini fazli bo'lib payg'ambar alayhisolatu vasallamning barakotlaridan har bir ajrga 10 ajrdan ziyoda qilinganda 190 ta ajr mukofotni tasavvur qilyapsizmi? U o'qiguvchisiga beriladi va u mushaflarni bizga yetkizgan, yozib qoldirgan, jamlagan Hazrati Usmon kabi, balki uni Hazrati Zayd ibn Sabit al-Ansori radhiyallohu anhu ni jamoati ularni birdamligi jam qilishib Hazrati Zayd nima dedilar? Allohga qasamki, agar o'sha Qur'onni menga o'sha buyurgan o'sha amalni, Qur'onni jamlanishligimni bir hisobga olsak, agarda buni o'zini bir o'lchasak va bu yoqda bir tog'ni o'zini joydan jildirib, ana u boshqa bir joyga jildirib qo'yishlikni orasini bir piyoz qilib o'lchaydigan bo'lsak, tog'ni o'zini joydan jildirib boshqa joyga olib borib qo'yishligim yengilroq bo'lardi men uchun mana u Qur'onni jamlashligimdan. Shunday amonat bilan Qur'onni jamlaganligi uchun sizni bizni o'qiyotgan, o'qitayotgan, balki bizdan avvalgilarni o'qitgan Qur'onlaridan so'zsiz ularga birinchi ajr bo'ladi. So'zsiz ularga ajr boradi. Imom Osim radhiyallohu ta'ala anhu o'ylamaysizmi? Imom Osim bir qancha imomlarning ustozi. O'sha imomlarning eng buyugi Hazrati Abu Hanifa rahimahullohning ustozlari. Ular qancha shogird chiqardilar va o'shalardan Imom Hafsni qiroatini aytmaysizmi?
İmam Hafs'ın kıraatı bugünlük günde yer yüzüde 90% İslam alemi onlarının kıraatı da okuydu. Belki hazır yine bana okuyduğun namazımız inşallah Şam namazında okuyduğun kıraatımız hem Hafs kıraatı da buladığın olsa. Bizi diyarımızda diğerli 99% mez 100% Hafs kıraatı da okuladı. Oşa Hafs kıraatıdan indi her bir okulgen namazdan. Her bir namaz okuyucunu kıraatıdan, her bir namaz okuyucunu evvelki rekatı, keyingi rekatı, songu rekatları geçe Fatihatil kitabı özüden, okuyan surelerden, her bir harflerden ularga kança sevap barıştığını bir hayal kıp görün de. Elbette bunu körgeninizden keyin bilesin ki, ha ular Allah'ın yolu da, Allah'ın kitabı da tellengen zatlar ekelliğini bilesiniz. Men sizga bu sözümü aytishdim. Siz ham o'sha tanlanganlardansiz. Alloh subhanahu va taolo sizni tanlab qo'ymaganida, biringiz kameralaringizda, biringiz mana muhandislar ovoz muhandisligida, birlari savt muhandisida, biri unda, biri bunda siz xizmat qila olmagan bo'lardingiz. Siz bilingki Alloh subhanahu va taolo o'sha ulug' zotlar kabi go'zal yozayotgan Qur'on haqidagi maqomatlaringiz, maqolatlaringiz, Qur'on so'zini yanada bizga yoritib berguchi ilmlaringiz unga oid bo'lgan hadis shariflar, unga oid bo'lgan masallarni yozayotgan ulamolaringiz, har birlaringiz bilishligingiz kerak. Alloh subhanahu va taolo o'sha Hazrati Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu, Hazrati Umarlar, Hazrati Usmonlar, Hazrati Alilar, Zayd ibn Sabit al-Ansoriylar, Ubay ibn Ka'blar, ulardan keyingi tobiin sahobalar, Abu Ja'farlar, albatta Imam Nafi'lar va boshqalari va Imam Hafslar va siz ana o'shalardan ekanligingizni biling. Allah subhanahu wa ta'ala'ga şükürler kılın ey cemaat, ey el-Kur'an cemaati. Allah'a şükür kılın ki sizni mene bugünlük künde, oşa zamanda başlayan hizmette Allah sizi nasibadar kıldı. Allah subhanahu wa ta'ala nasibadar kılın zatlarını men sizge ayeti yapman. O zatlar kandı hem uluk zatlar. Ular Allah'ın Kur'an'ı da maktelgen zatlar. Ular Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şeriflerde maktelgen zatlar. Ve ular ondan keyin ümmet ularını ardaklayıp dua kılıp hayatlı gide, hayatlarından keyin hem dua kıladigen zatlar. Allah subhanahu wa ta'ala İnfitar suresi de. Alimet nefsum ma qaddemet ve akharat dedi. Alimet nefsum ma qaddemet ve akharat. Her bir nefs bilsin. Özünü halı hayatı da kigen amellerini. Nimi ekanligini va o'zi mamot bo'lib ketgandan keyin orqadan boradigan amallarini ham bilsin. Orqadan boradigan amal ha, agarda kimda-kim bir yaxshilik qilib, bir ilm tarqatib, o'zi vafot qilib ketgan bo'lsa-da, o'sha ilmni tarqalishligiga holi hayotida sabab bo'lgan bo'lsa, orqasidan ham kunlik bir amal, yangi qilingan amal kabi borib turar ekan. Men sizga aytmayapmanmi? Mana shu o'qiyotgan qiroatlarimizdan Imom Hafsga, Imom Shu'balarga, Imom Osimlarga, Abdurrahman as-Sulamiylarga, aynan Hafs qiroatining roviylarida Hazrati Usmonga, Hazrati Aliga, Ubay ibn Ka'bga, Abdulloh ibn Mas'udlarga hamma barcha sahobalarki, barcha ulamolarki qiroatga xizmat qilgan imomlarga mana shu bizni o'qiyotgan Qur'onimizdan ajr savob boradi. Va ular qarang tirik va ular hayot go'yoyinki biz tiriklar kabi hozir ular savobda rizqlanayaptilar. Balkim biz tiriklar qilayotgan amaldan ko'p amal qilyaptilar. Nega deysizmi? Chunki siz o'qigan biz qanchamiz? Bizi mana shu o'tirgan adadimiz. Al-Qur'on mana shu jamoatini, mana shu 20 dan oshiq zotlarni har bir o'qiyotgan Qur'onlaridan va O'zbekistonimizda o'qiyotgan musulmonlarning qiroatidan, dunyoda o'qiyotgan musulmonlarning qiroatidan o'shalar bizga Fotihani o'rgatib, Nas surasigacha qanday o'rgatgan bo'lsalar va qanday bizga jam qilib mushaflarda yozib qolgan bo'lsalar, so'zsiz ularga bizdan ajr o'tib boradi. Bizga Alloh subhanahu va taolo ajr berarkan, balkim ba'zi birlarimiz qaysi bir riyoda, Alloh asrasin, qaysi bir noqislikda, qaysi bir havoi nafsda o'qigan qiroatlarimizga Alloh asrasin ajr ololmay qolsak-da, ular ajr oladilar. Nega ajr oladilar? Ular Alloh uchun aytganliklari uchun, Alloh uchun o'rgatganliklari uchun. Sizga takrorim, so'zim shuki, Alloh subhanahu va taoloni sizga bergan ne'mati qanday buyukki, siz o'sha ulug'lar qilgan ishni, ulug'lar qilgan amalni bugunlik kunda davomchisi bo'layapsiz. To'g'ri o'zbeksiz, mana O'zbekistonda o'tiribsiz, lekin Alloh subhanahu va taolo bergan mana unday imkonlardan foydalanib, bu imkonlarni Allohning kitobiga ishlatyapsiz. Bu siz uchun qanday sharaf? Bu siz uchun qanday bir barakat? Yana ham
Yana ham Allohdan so'rang, Robbim, bu ne'matni mendan olib qo'yma. Robbim, bu xizmatda meni va naslimni bardavom qilding. Mahmud Halil Husariy hazratlari, biz avvalgi suhbatlarimizda ham ko'p aytganmiz. 61 yillarda mushafni yozganlar. Balkim mushafni yozishlikda yer yuzida ovoz qilib yozishlikda yer yuzida eng birinchi zotdan bo'ladilar. Eng birinchi zotlardan va o'shalarning orqasidan keluvchilar hozirgi kunda Mahmud Halil Husariyni mana shu o'rinda, mana shu daqiqalarda yer yuzida nechta xonadon eshityapti. Nechta talaba ulardan har bir harflardan istifoda olayapti. Ana endi Mahmud Halil Husariyni o'zlariga borayotgan ajrini bir xayolingizga keltiringda. Men sizga biroz avval basmalani o'zida 19 ta ajr borligini aytdim. Bunday ajr savob kimga beriladi? Qalbida muhabbati bo'lgan Qur'onga. Qur'on sevgisi uni qalbida ziyoda bo'lgan, Qur'onga oshiq bo'lganlargagina bu xizmatlar beriladi. Chunki Alloh subhanahu va taolo o'zini kalomida summa awrasnal kitaba allazina astafayna min ibadina demadimi? Sadaqallohul azim. So'ngra biz bu kitobimizni, albatta bu kitobda xodimlikni, bu kitobda xizmat qilishlikni, bu kitobni o'qishlikni va o'qitishlikni biz bandalarimizni ichida tanlanganlarga berdik demadimi? Alloh subhanahu va taolo sizni bu so'zlardan keyin tanlaganligini albatta bilib turibsiz. Alloh subhanahu va taolo bu Al-Qur'on jamoatiga Alloh baraka bersin. Har bir qilayotgan xizmatlari, balkim ertangi kunlarimizda yana bir xushxabarlarni aytamiz. Albatta bu kanalimiz mudirlari tomonidan bu Al-Qur'onimizni albatta media olamida yana rasmiylashtirishlik, elimizdagi bo'layotgan islohotlardan albatta yaxshi amallardan foyda qilgan hollarda buni ham rejalashtirib turibdilar. Alloh subhanahu va taologa duolar qilaylikki, Alloh taolo bu boshlagan ishingizni, qilayotgan xizmatlaringizni o'zini dargohida qabul aylasin. Ilohim, sizni va naslingizni, kelayotgan qiyomatgacha kelayotgan zurriyotingizni mana shu xizmatlarda bardavom aylasin. Aynan Hazrati Abu Bakrlar, Hazrati Umarlar, Hazrati Usmonlar, Hazrati Aliylar, Ubay ibn Ka'blar, Zayd ibn Sabit al-Ansoriylar va ulardan keyingi tobiin azomlar, ulardan keyingi qiroat imomlari va qiroat imomlarining roviylari va ulardan keyingi qurrolarga berilgan ajrlarni Alloh taolo bizlarga ham bersin va ularni davomchisi qilib ilohim sizni mana shu xizmatda bardavom aylasin. Alloh subhanahu va taoloni tanlovidagi bandalar bo'lishligimizni Alloh subhanahu va taolo barchamizga nasib ro'za aylasin. Bizlarni dunyoni har chetidan ko'rib borayotgan, kuzatib borayotgan va har doim duo so'rayotgan azizlarimizni nima maqsadlarida duolari bo'lsa, aynan ko'pchiligini yozgan duolari shuki farzandlarini ulamo bo'lishligi. Ilohim, farzandlaringiz o'ylaganingizdan ham buyuk bir ulamolardan bo'lsin. Mana u ahli Qur'on, mana u Qur'on jamoati, mana u Al-Qur'on jamoatidan Alloh taolo rozi bo'lib, Qur'onga qilayotgan xizmatlarini mukofoti o'laroq zurriyotlari hammasi ham ahlulloh bo'lsin. Mana u elimizda bo'layotgan Qur'on uchun berilayotgan xizmatlarni Alloh taolo o'zi qabul aylasin. Buni tepasida turgan rahbarlarimiz, aynan yurtboshimiz Alloh subhanahu va taolo qalblaridagi Qur'on sevgisini bundan ham ziyoda aylasin. Alloh subhanahu va taolo u kishining yonlaridagi barcha rahbarlarimizni, mana bu yerda diniy idora xodimlari, mana bu yerda alhamdulillah diniy qo'mitamiz va hatto vakillikdagi jamoat masjid ahllari hammalariga Alloh subhanahu va taolo Qur'on xizmatini nasib ro'za aylasin. Va so'nggi nafasimizga o'sha Qur'on o'qib Alloh subhanahu va taoloni o'zini albatta huzuriga borishligimizni Alloh barchamizga nasib ro'za aylasin. Va sallallohu ala sayidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allohu akbar.